Voy oyim, 17 minutdan bilan gaplashayotgan ekanmiz. Yo'q, yo'q, tinch uxlayotibdi. Ha, keyinchi. Opamchi, opam? Alo, hoy, yaxshi o'tiribsiz. Voy, hozir to'xtab turing, nevaram yig'lab qoldi yana. Ha, hozir qilaman, ha, ha. Yaxshi. Qo'shnilarchi? Soatlab gaplashadi bor, usini bolasi yig'lamaydi, faqat meni bolam yig'laydi. Bo'ldi, bo'ldi, qizim, bo'ldi. Start to vacuum mop. The robot vacuum is repositioning. Please stay clear. Bo'ldi. Bolam uxlayotgan ekan. Ko'nglim xotirjam. Nuqul ish boshlaganimda yig'laydi bu bola. O'sin, bolangiz yig'layapti. Qarang. Jonga tegdi bola. Menga qarang, o'sin. Ne sizni bolangiz faqat jim uxlaydi. Men endi ish boshlashim bilan bolam yig'laydi. Chunki biz Smart Baby taqamiz. Smart Baby? Nima u? Voy, mana taglik. Shunda olasiz, bolaga taqasiz. Bo'ldi. Siz ham xotirjamsiz, bola ham xotirjam. Ishlaringizni ham bemalol qilasiz. Shuni taqsam bo'ldimi? Yig'lamaydi, hech narsa qilmaydi. Ha, shuni taqasiz, o'rizorga bolasiz, sotib olasiz. Aytgancha, qaynokamam ham pullari ko'p ketmaydi. Ancha hamyonbop narxda. Yo'q, Boring. Yuguring. Bola yig'lab ketdi. Voy, shuni voqeliroq so'ramaysizmi? Eh, o'sin.